Alaykum, hurmatli xaridorlar. Bizada mana skladimizda детский, новорожденный dan tortib мужской, женский носки lar, sochiqlar, hamma narsa bor. Bizada 12 ta viloyatdan keladi klientlar, даже СНГ davlatlari, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiya davlatlaridan ham keladi klientlarimiz. Bemalol kelib, sizlar mahsulotlarimizni ko'rib olishinglar mumkin. Biz ertalab soat 8 dan kechki vaqt soat 8 gacha ishlaydi. Bemalol kelishinglar mumkin. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Hurmatli xaridorlar, keyin bizda mana bunaqa futbolkalarimiz bor. Bular hammasi Evrostilda, juda ham рисунка lari chiroyli. Razmerlari большой мерка razmergacha bor. Bemalol kelib ko'rishinglar mumkin. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Kilosi 150 mingdan. Mana hozir bizga yangi mahsulotlar keldi. Женский pijamalar, bu yerda двойка lar har xil variantda. Sevara, nima yangiliklar mana bizada? Bitta Mana ochib ko'rsatib bering. Mana bizaga hozirgi paytda trendga chiqqan mana bunaqa шорты лямка chali pijamalarimiz kelgan. Buni har xil расцветка lari bor. Качество lari judayam zo'r. Mana, judayam bir biridan chiroyli. И keyin klassik variantlarimiz bor. Mana, yoqali, tugmali и anaqasi, mana, shimli bunisi, shalvarli. Женский pijamalar. Supreme ekan Женский materiali. pijama. Har xil расцветка da ekan. Mana, Albatta. расцветка lari juda ko'p ekan. Hozir bularni mana kilosi nechi pul chiqishini ko'rsatib beradi. Buni o'zi kilosi nechi pul? 160 ming so'm. Ha, kilosi 160 ming so'm. Hozir Albatta. bittasini donasiga qo'yib beramiz. Kuzatib turinglar. Mana, qizchalarimizga ham двойка lar bor ekan. Mana, bular ham zo'r, har xil variantlarimiz bor. Качество lari bularniki ham juda ham ajoyib va qizlarga bo'ladigan подростковый razmerlarimiz bor, mana. И mana лосина li. Ha, двойка lar. Да. И Ha, bularning kilosi шортики. nechi pul? Bularniki 120 ming so'm. Ha, 120 mingdan bular. Albatta, mana. Endi bularni bitta tortib beraylik endi, Sevara. Xo'p, bo'ladi. Mana, endi bitta taroziga qo'yib bering mana. Bo'ldi, mana. 160 ming so'mdan buni kilosi. Ha, Mana, женский лямка. двойка lar bu. Ha, albatta. Bu maykalimi deyman, шортик li maykaligi. Лямка и шортик chali. 25 900 so'm chiqyapti. Bitta ko'rsatib 26 yuboring ming buni so'm. ochib. Nimaligini bitta ko'rishsin. Aha. И mana шортик chasi bilan. Nechi pul chiqdi shu? 26 ming so'm. 26 ming so'm. И mana klassik variantimiz 56 ming so'm. Tepa past двойка. Buni ham bitta ochib ko'rsatib yuboring shu yerda. Mana. Ishtoni bilan. Albatta, mana. Endi qizchalarimiz uchun mana 120 ming so'mlik variantimiz. 30 ming so'm chiqyapti Ha, buni bular. ham bitta ochib ko'rsatib bersangiz. Лосина si bilan. Двойка lar. Ha. Mana. Cho'nchaklari bor, juda ham chiroyli, качество si zo'r. Mana bizada банный xalatlar, расцветка lari juda ko'p, har xil razmerda. Mana банный xalatlar, bular махровый, ichi махровый, usti velvet. Ha, ichi махровый, usti velour variantlar mana. Ichi suvi zo'r shimadi, qalin, grammaji qalin variant. Ha, mana махровый varianti, ikki tomoni махровый. Juda qalin. Suv shimadigan mana. Ha, keyin вафельный varianti bor mana. Nimalarga, mehmonxonalarga расцветка ko'p bundan ham. Oqi bor, ko'ki bor, серый si bor. Расцветка lari juda ko'p. Банный xalatlar bo'yicha aloqaga chiqaverasizlar. Buni kiyganinglarda ustinglardagi suvlar shundoq yo'q bo'lib qoladi. Suvlar bekinib oladi buni kiyganinglarda. Банный xalatlar mana. Sifati вообще a'lo. Ko'proq количество da zakaz qilmoqchi bo'lsanglar ham bemalol tikib berishadi. Mana bir kishilik yozlik покрывалlar qovurilgan varianti. 100% paxtadan materiali. Расцветка si juda ko'p. Kimga kerak bo'lsa, объем da aloqaga chiqaveringlar. To'y hasham qilayotganlar bemalol aloqaga chiqib shu kontaktlarga murojaat qilinglar. Buni donasi 35 ming so'mdan aylanyapti. Donasi 35 ming so'm. Mana kattaligi. Mana hozir kattaligini ko'rsatamiz. Mana kattaligi juda katta. Uni 2 kishi kirib ketsa ham bo'ladi, lekin bir kishi qilib sotilyapti 35 ming so'm. Mana bizga mana bunaqangi chiroyli bir-biridan asal futbolkachalarimiz keldi. O'g'il bolalar, qiz bolalar uchun. Mana har xil расцветка da bor. Donasi 10 ming so'mdan. Bemalol kelib olib ketishinglar mumkin. Mana qizchalarimizga, Mana o'g'il bolalarga bir biridan chiroyli. Mana bunaqa расцветка larimiz bor, mana.